Sabah Rahimov. Uyum şair bu sekerim. Şair adiplerimizden bugün de. Vlayet geçip git işte. Aa, kim bu? Ya kimliğini hem bilmiyorum. Sabah Rahimov bilmiyorum ben kim bugün. Sabah Rahimov şey. Sabah Rahimov. Uyum tarihi şahs. Utro. Sabah Rahim koçası var. Sabah Rahim yazıcı adip. Sabah Rahim. Uyum. Tarihteki adamlar değil mi? Bekat nomi var. Sabah Rahim. Artist. Bugünkü videoda men sizlarga nihoyat Sabah Rahimov kimligini aytib beraman. Sabah Rahimov 1902 yil oddiy dehqonlarning oilasida tug'ilgan. Yoshligidan juda ham og'ir va qashoq hayot ko'rgan. 14 yoshigacha mardikorlik bilan kunini o'tkazgan. O'zbekistonda Sovet hukumati kelganda u maktabga kirgan. Maktabni bitirib, u Toshkentda tikuv fabrikasiga ishga kirgan. 1922 yilda oddiy askar sifatida Qizil armiyani safiga kirgan. 1931 yilda Ibrohim Bekni Tojikistonda Sovet askarlari bilan qo'lga olishdi, o'z jasoratini ko'rsatgan. Undan keyin Samarqandni harbiy institutida ishini davom etgan. 1938 yilda u NKVD xodimlari tomonidan qo'lga olingan va 2 yilga qamalgan. 1940 yilda Sabah Rahimov sud orqali oqlangan va ozodlikka chiqarilgan. 1941 yilda Ulug' Vatan urushi boshlanganda Sabah Rahimov 104-chi tank brigadasi bilan Yaroslavl Smolensk tomonga yuborilgan. Shu kunlar Smolensk bitvada Sabah Rahimovni askarlari o'zini jasoratlik bilan yaxshi tomondan ko'rsatishgan. Va shu Sabah Rahimov xizmat qilayotgan tank diviziyasi nemislarni kuchlarini ancha orqaga qaytargan. Undan keyin Sabah Rahimov xizmat qilayotgan diviziyasi Rostov shahrini himoya qilish operatsiyasida qatnashdi. Shunday qilib 28 noyabr kuni Sabah Rahimov qo'mondonlik qilayotgan diviziyani bir bo'limi Rostov shahrini egallab olgan. Aynan shu janglar uchun Sabah Rahimov o'zining birinchi Orden Krasnoye Znameniga ega bo'lgan. 1942 yilda Sabah Rahimov o'z askarlari bilan Donbasska obranitelniy operatsiya, bu degani Donbasni himoya qilish operatsiyasida qatnashgan. Bu joylarda juda ham bir vahshiy va og'ir janglar bo'lgan va Sabah Rahimov o'zining birinchi jarohatini shu yerda olgan. Bunga qaramasdan bizning o'zbek generalimiz og'ir vaziyatlarda o'zini juda ham jasoratli tomondan ko'rsatgan. Donbassdan keyin Tuapse, Armavir va Kavkazning boshqa shaharlari uchun ham Sabah Rahimovning askarlari nemislarni eng kuchli askarlariga qarshi urushgan. 19 mart 1943 yilda Sabah Rahimovga general-mayor lavozimi berilgan. 1944 yilda Sabah Rahimov 37-chi gvardeyskiy diviziyani rahbari deb tayinlangan. Bu diviziya urush jarayonida 2800 kilometr yo'llardan o'tgan, elitadan ko'p katta shaharlarni ozod qilgan, 60 mingdan ko'p nemislarni eng kuchli soldat va ofitserlarni yo'q qilgan. Diviziyaning 6 mingdan ko'p askarlari har xil orden va medallarga ega bo'lishgan. Endi tasavvur qiling, 14-15 yanvar 1945 yil g'alabagacha 4 oy qolyapti. Sabah Rahimovning diviziyasi nemislarni davlatiga kirib kelgan va Berlin tomonga o'z yo'lini tutyapti. Sabah Rahimov shtabda orqada o'tiradigan general bo'lmagan. U o'z askarlari bilan har doim oldinda na передовой yurgan. Shunday bir kunlarda 25 mart 1945 yilda g'alaba kuniga 2 oydan kam vaqt qolganda Sabah Rahimovni shtabiga artilleriya orqali snaryad tushgan va Sabah Rahimov og'ir jarohatga ega bo'lgan va shu kun vafot etgan. Bu yangilik Sovet O'zbekistonga yetib kelgan va butun O'zbekiston bo'yicha ko'p odamlar yig'lagan. Ota-bobolaringizdan so'rasangiz, Sabah Rahimov kim bo'lganligini hamma yaxshi biladi. Bu o'zbeklarni eng bir ko'zga ko'ringan harbiy generallardan biri bo'lgan. Sovet davrida Toshkentda va Samarqandda Sabah Rahimovga haykallar qo'yilgan. Bundan tashqari Toshkentning bir rayoni Sabah Rahimov deb atalgan. Toshkentga borgan yashaganlar ham bilishadi, bu yerda stansiya metro ham bo'lgan Sabah Rahimov degan. Mustaqillik yillarida Sabah Rahimovga tegishli hamma ma'lumotlar
o'quv kitoblardan, maktablardan olib tashlangan. Bundan tashqari, metro stansiyasi ham, shu Sobir Rahimov stansiyasi, Olmazor stansiyasiga deb o'zgartirilgan. Sobir Rahimov rayoni ham Olmazor rayoni bo'lgan. Sobir Rahimovning haykali esa Toshkentning markazidan Chilonzor hududiga olib bir parkning ichiga qo'yilgan. Hozirgi paytda O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev bu masalaga alohida e'tibor ko'rsatgan va Sobir Rahimovga atalgan haykal o'z o'rniga qaytarildi. Hurmatli do'stlar, endi sizlar Sobir Rahimov kimligini bilasizlar. Rossiyada yuribsizmi? Atrofingizdagi tanishlaringizga bu videoni ko'rsating. Nafaqat o'zbek do'stlaringizga, balki rus do'stlaringizga ham Sobir Rahimov kim bo'lganligi haqida albatta aytib beringlar. Biz albatta o'z qahramonlarimizni va tariximizni bilishimiz kerak.